Assalomu alaykum. Azizlar, bugun Shahanshoh Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asarining yangi Ochun nashriyotdan 3000 nusxada chiqqan Boburnoma asarining matn saviyasi haqida ozgina suhbatlashamiz. Lekin suhbatimizdan oldin 22 fevral YouTube'da Temuriylar davlat muzeyining ilmiy xodimi Botir Yo'ldoshevning 19 minutlik suhbatini siz eshitgansiz. O'sha suhbatdagi ayrim savollarga men hozir javob bergim keladi. U kishi men haqimda gapirganda, Vahob Rahmonov arab yozuvini harfini taniydi, lekin uni matnini o'qiy olishiga men ishonmayman, degan edilar. Albatta, u kishi, bu fikr ularni shaxsiy fikrlari. Men umrim bo'yi 15 ta o'zbek mumtoz adabiyoti asarlarini arab yozuvidan kirill va lotin yozuvlarga ko'chirib nashr ettirganman va ular kitob holida katta tirajlar bilan chiqqan. Jumladan, 1976 yilda Avaz devoni 25 ming nusxada chiqqan va shundan keyingi yillarda yana Boburni G'aribing Andijoniy nomli devonini nashr ettirdim. Alisher Navoiyning Hamsasi O'zbekiston Fanlar akademiyasi Navoiy nomidagi institut ilmiy xodimlar tomonidan nashr etilganda xatoliklar birmuncha ko'pligi uchun men ularni ilmiy tanqidiy matnlardan arab yozuvidan qaytadan beshta kitobni 2006 yildan buyon besh marotaba beshtadan kitob holida nashr ettirdim. Shundan siz bilishingiz mumkinki, men arab yozuvini bilar ekanmanmi, o'qiy olar ekanmanmi. Agar bu kitoblarni Botir Yo'ldoshev o'qimagan bo'lsalar, bu endi ularni o'z ixtiyorlari. Ikkinchi bir masalani aytgim keladiki, u kishi hayotdagi, ilmdagi bo'lgan narsani judayam haligi teskari talqin qilishga moyil ekanlar. Ilmda bu ijobiy baholanmaydi. Chunonchi, u kishi nashr ettirgan qo'limdagi muhtasham Boburnoma nashrida kitobni boshlaganda ikkinchi abzatsidayoq yangi shahrini bugungi nomi O'tiror deb berganlar. Holbuki Porso Shamsiyev 1989 yilgi Boburnoma nashrida shu O'tiror so'zi o'rnida Toroskent degan so'z borligini aytganlar. Endi o'zlari da'vo qilgan, Anneta Suzan Beverich nashr ettirgan Boburnomani Haydarobod nusxasining ana shu ikkinchi abzatsida O'tiror emas, balki Toroz deb yozilgan. Agar ularni ko'zlari o'tmagan bo'lsa, lupa bilan qarasalar balki yaxshiroq bo'ladi, chunki ularni yoshi ham menday keksa bo'lmasalar ham, garchi sharqshunoslik universitetini doktoranti bo'lsalarda, ozgina ko'zlarida nuqson bormikan, lupa bilan qarasalar har holda yaxshi edi. O'shanda Toroz deb yozilgan. Agar bunga ishonmasalar, Aneta Suzan Beverich ingliz tiliga tarjima qilgan kitobni olib ko'rsinlar. O'shani ikkinchi abzatsida yangi shahri Toroz shahri ekanligi yozilgan. Zahiriddin Muhammad Boburning Boburnoma asari o'zbek xalqini madaniyati va san'atini jahonga tanitgan muhtasham asar. Bu shu daraja mashhurki, inglizlar bu asarni 13 marotaba tarjima qildilar. Yani nashrlarga kelsak, yani o'nlab marotaba Angliyada, Hindistonda qayta qayta bu kitob nashr etilmoqda. Men haqimda gapirgan gaplarda bitta narsa hisobga olmadi. Azizlar, tabdil va asarni asli bir biridan farq qiladi. Asarni asli eski o'zbek tilida, biz buni tabdil qilganmiz, ya'ni hozirgi o'zbek tiliga aylantirganmiz. Bu tabdilda tarjima statusi bor. Endi u kishi agar bizni tabdildan xato topgan bo'lsalar, inobatga olishlari kerakki, tabdil bu tarjima. Tarjima qilgan kishi asl nusxa oldida javob beradi, xolos. Asl nusxada to'g'ri bo'lsa, to'g'ri bo'ladi, xato bo'lsa, xato bo'ladi. Chunki tarjimon o'sha asl nusxaga javob beradi, xolos. Botir Yo'ldoshevni. Ozgina nuqson shundaki, u tabdil bilan asl nusxani farqiga bormagan. Boburnomani ushbu nashrda Botir Yo'ldoshev juda katta xizmatlarni qilgan. Qaysi ma'noda? Shu darajada katta xizmatlar qilganki, kitobxonga yordam berishni o'nlab xillarni bajargan. Har bir hijriy yilni melodiy yilga aylantirgan, hindcha vaqt va o'lchov birliklarni izohlagan, xon deyilgan joyda hoshiyada gap Sulton Mahmudxon haqida borayotganini eslatgan, arabcha son, oy va yil hisoblarini o'zbekchalashtirgan. Yo'ldoshev nusxalari aro farqlarni muntazam ko'rsatish, tushib qolgan so'z, boshqa shakldagi shu so'z, tushib qolgan birikma gaplarni qiyoslab topgan va birma bir ko'rsatgan, o'xshash ismlarda adashmaslik yo'llarini qidirgan. Chunonchi, Ulug'bek Mirzo Kobuliyni mashhur astronom podsho Ulug'bekdan farq etish kerakligini eslatgan, Sulton Vaysni Xon Mirzo, Mirzoxon laqablari borligini eslatgan va hokazo. Bu ilmiy ommabop nashr uchun juda katta xizmat, lekin ming taassufki, u kishi bu kitobni ilmiy nashr deb da'vo qilgan. Ilmiy nashr esa hozir men sizga eslatib o'tgan ilmiy xizmat, ommabop xizmatlarni hammasi mutlaqo keraksiz va ortiqcha bo'lib hisoblanadi. Shuning uchun avvalo bu kishi ilmiy nashr bilan ommabop nashrni farqiga yetmog'i kerak edi. Ilmiy nashr bo'lsa, izohlardan mutlaqo voz kechmog'i lozim edi, chunki u kishi yordam bergan izohlarni ilmiy xodim Botir Yo'ldoshevdan ko'proq biladi. Qaysi nashr bo'lishidan qat'iy nazar, Boburnomaday kitobga yaxshi bir so'zboshi yozmoq kerak edi. Agar bu ilmiy nashr bo'lsa, bu kishi shunday katta da'vosi borki, avvalgi nashrlarda 2500 dan ortiq xato bor edi, man shularni bittalab tuzatdim deb da'vo qilganlar. Menga bu gap malol keladi, chunki u kishilar Boburnomani arab yozuvidan hech bo'lmasa bir yillik mehnatlarni sarf qilib, harfma harf ko'chirib mehnat qilganlar va kuchlari yetgancha xizmat qilganlar. Yana inobatga olaylikki, har ikkovlari fan doktorlari, professor edilar. Lekin bu da'voni qo'yib, shunday ulug' ustozlarimizni betlariga loy chaplayotgan Botir Yo'ldoshev o'zlari hali ilmiy darajalardan nomzodlikni ham olganlari yo'q, doktorlikni ham olganlari yo'q. Yoshlari o'tinqirab bo'lib qolgan bo'lsa, lekin umidimiz borki, bu kishi hozir sharqshunoslik universitetining doktoranti, bu yil yoki kelasi yil albatta fan doktori bo'lishlariga biz umid bildiramiz, toki bizga ilmga yaxshi xizmat qilsinlar, qora niyatlardan voz kechsinlar. Chunki o'sha gaplardan men o'yladimki, avvalgi Boburnomalardagi 2500 ta xato deyilganda, Porso Shamsiyev va Saidbek Hasanov va professorlar ruhlari chinqiradi degan xayolga borib qoldim. Agar buni o'zlari tushunmagan bo'lsalar, bu ularni vijdonlariga albatta havola. Men bu kitobni mehr bilan o'qiy boshladim va ikkinchi abzatsidayoq bitta ilmiy nuqsonga duch keldim. Bu yerda yangi shaharning nomi O'tiror deb berilgan. U kishi YouTube'dagi chiqishlarda ham qayd etdilar va bu kitoblarda ham shunday deb ko'rsatgan. Boburnomani Haydarobod nusxasida shu joyda O'tiror emas, balki Toros deb yozilgan. O'tiror bilan Toros shahrini masofasi o'rtasi 200 chaqirimga yaqin. Men Torozda bo'lganman va u shaharni ilgarigi nomi Yangi ekanligini juda yaxshi bilaman. Bu kitobda, demak, Boburnomada nashrga tayyorlovchi hozir yolg'on ma'lumot bermoqda. Bunday kitobga, manimcha, katta so'zboshi yozish kerak edi. Agar ilmiy nashr deb o'zlari da'vo qilayotgan bo'lsalar edi, yuqorida aytganlaridek 2500 ta ilmiy xatoni bittalab ko'rsatib, katta bir 40 betlik matnshunoslik maqolasini kitobni boshigami, oxirigami ilova qilsalar, haqiqiy bu kitob ilmiy nashr bo'lgan bo'lardi va unga bu kitobda yetarli material bor. Agar ommabop nashr deb hisoblasalar edi, unda bu ilmiy nashrlarga tegishli apparatlardan mutlaqo voz kechib, asarni ahamiyati, mohiyati, obrazlar dunyosi, g'oyalari, tarixiy ilmiy ahamiyati haqida hech bo'lmasa 30-40 betlik kirish so'z yozsalar, unda to'g'ri bo'lgan bo'lardi. Ana shunday katta nuqsonlar ushbu nashrda bor. Bu kishi boshqalardan xato izlashga rosa ustalar, lekin o'z so'zboshlarini o'qib men hayron qildim. Kirish so'zlarda yozyaptilar: "Yuqorida tilga olingan ilmiy nashrlardan tashqari bir necha marta kirill va lotin yozuvlarida ham bir necha marta chop etilgan bu buyuk asardagi qator xatolar tuzatilmagan", deb da'vo qilganlar. Agar sezayotgan bo'lsangiz, birgina sodda yoyiq gapda bu kishi "bir necha marta" degan so'zni bir gapda ikki marta ishlatib, oddiy uslubiy xatoni ham tuzata olmaganlar. Ana shunday kishiga nashriyot shunday kitobni nashrga tayyorlash vazifasini bergan. Matnni o'zida ham xuddi shunday xatolar borki, ortiqcha so'zlar takror takror ishlatilib kelingan. Bu narsa nashr ishlarida haddan tashqari yomon. Botir Yo'ldoshevni arab yozuv xususiyatlarini yaxshi bilganini men bitta bayt asosida tushuntirib bermoqchiman. Avvalgi nashrlarda "Hamma hindivon kushta zoru zalil, basangi tufak hamchu ashobi fil" degan baytdan bu kishi ikkita xato topgan. Birinchidan, gashta so'zni kushta ekanligini aniqlagan, to'g'ri aniqlagan. Ashobu so'z xato yozilgan, u ashobi bo'lishi kerakligini to'g'ri izohlagan. Demak, ko'ryapsizki, bu kishi fors, tojik tilida ancha muncha bilimlari borga o'xshaydi. Lekin shu baytni davomidan kelgan bitta baytda beshta xatoga yo'l qo'yganlar. "Zi tanho base kuho she ud ayon" degan, holbuki bu shud bo'ladi, ikkita so'z emas, bitta so'z edi. Navbatdagi qatorda "purshkuh" degan so'zda ikkita xatoga yo'l qo'ygan. "Purshkuh" deb ikkiga bo'lgan so'z bitta "purshukuh" edi va bu kishi "shukuh" degan so'zni yozishni bilmagan. Fors tilida "shukuh" deyiladi. Va navbatdagi qatorda "dashtu" degan ikkita so'z, bu "dashtu" bitta so'z edi. Ko'ryapsizki, bir baytda beshta so'zni xato qilgani, demak, bu kishini fors tilidagi bilimi biz yuqorida maqtaganday yaxshi bilim emasligi ma'lum bo'lib qolmoqda. Bu kishi Boburnomani faqat sharqshunos nashrga tayyorlashi kerak degan da'voni qo'yganlar. Bu da'vo menga unchalik yoqinqiramadi, chunki bu kishi da'vo qilishicha, bu zo'r sharqshunos emish, lekin oddiy Boburnomadagi o'zbek filologi bilishi kerak bo'lgan so'zlarni fahmiga bormaganlar. Masalan, shu kitobni 11-betidan o'qiymiz: "Ovi qushi dog'i ko'p bo'lur, qirg'ovuli behad semiz bo'lur." Avvalo, bu kishi o'zbek tilida gap qurilishni bilmaydi, chunki bu yerda ikkita gapni bitta gap qilib o'qigan. "Ovi qushi dog' ko'p bo'lur" nuqta bo'ladi, "qirg'ovul behad semiz bo'lur" bu ikkinchi gap. Demak, ikkita gapni bu kishi bitta qilib o'qigan. Endi bundan tashqari, Bobur o'zi nima degan? Bobur "ovi qushi" demagan, "ovu qushi" degan. Bu kishi sharqshunoslik institutini to'rt marta bitirsa ham, o'zbek filologidek bilimga ega bo'lolmaydi. Buni xatosi nimada ekanligini men tushuntirib beray. Buning uchun u kishi Alisher Navoiyni "Muhokamatul lug'atayn" degan kitobini o'qishi kerak edi, chunki u yerda Alisher Navoiy ov nima degani, qush nima degani juda yaxshi izohlab bergan. Shuning uchun men bu gap "ovi qushi dog'i ko'p bo'lur" deb hozir sizga aytib berdim. Ov deganda hayvonotni ovlash nazarda tutiladi, qush deganda lochin bilan qush ovlash nazarda tutiladi. Bu ikkita narsa ekanligini. Navoiy Muhokamatul lug'ataynda ataylab eslatib o'tganki, buni ancha muncha manman degan sharqshunos tushunib yetolmaydi. U kishi shu darajada o'zbek gap qurilishidan bebahraki, quyidagi "Bu rudning har ikki jonibi bog'ga tushibdur, tamom bog'lar rudga mushrifdur, binafshasi bisyor latif bo'lur, oqar suvlari bor, bahori bisyor yaxshi bo'lur, qalin lola va gullar ochilur" degan oltita gapni bu Boburnoma nashrida bitta gap holida berganlar. Demak, bu kishi o'zbekcha boburona gap tuzish ko'chasidan unchalik ham ko'p o'tganga o'xshamayaptilar. Oltita gapni bitta gap qilib o'qigan sharqshunosni men sharqshunos deyishga biroz tortinaman. Bunday nuqsonlar kitob bo'ylab, agar shu gapni o'zini, murakkab gaplarni bunday to'g'ri o'qishga harakat qilsak, yuzlab ana shunday xatolar bu kitobda bor. Keyin bu kishi suv quyarlar va suv qo'yarlar degan so'zlarni farqiga bormas ekanlar. Boburnomada qiziq bir joy bor. Baroko'hni yonida, ya'ni tog'ni yonida bir masjid borda, masjidni yonida katta ariq oqadi va ariqni yoni nishaburoq, ko'kalamzor joyda ko'pincha charchagan odamlar o'sha ko'kalamzorda yotib dam olishadi. Bu kishi o'sha matnni o'qiganda hazilkash odamlar o'sha uxlagan odamlarga suv quyadilar deb Boburnomadan ko'chirgan. Endi o'zingiz o'ylab qarang, Bobur bu darajada sodda bo'lmasa kerak, chunki uxlab yotgan odam ustiga suv quysangiz, o'rnidan turib sizni savalab ketadi. Boburni bunga aqli yetadi, lekin bu sharqshunos noshirim shuni o'ylamabdilar. Boburnomada demak bu suvni qo'yarlar, quyarlar emas, balki qo'yarlar deb o bilan o'qisalar, to'g'ri bo'ladi. Bu qanaqa bo'ladi? Mana ariq, ariqdan nishab joyda bir kishi dam olib uxlab yotibdi. Bir qattiq hazilkash odam keladida, ariqdan ozgina suv ochib qo'yadi va ketadi o'zi. 10-15 minutdan keyin uxlab yotgan odamni osini suv bosadi va uyqudan turib, bu ishni kim qilganini albatta bilmaydi. Bu albatta qattiq hazilkashlarni ishiki. Shu oddiy narsani nashrga tayyorlovchi negadir idrok etolmagani kishini hayratga soladi. Bu kitobda bir necha marotaba "g'olibo" degan so'z ishlatiladi. Azizlar, "g'olibo" degan so'z yo'q so'z, bunaqa so'z bo'lishi mumkin emas. Bu so'z "g'oliban" degan so'zdir, chunki "g'olibo" agar bor deb da'vo qilsa, bu "ey g'oliblar" degan ma'noni bildiradi. A bu barcha Boburnomada ishlatilgan "g'oliban" so'zi esa mutlaqo buni ma'nosi boshqa. Bu ehtimol, balki shundaydir degan ma'noni bildiradi, xolos. Bizni sharqshunosimiz demak shu "g'oliban" so'zni o'qiy olmaganini, demak uni arab yozuvini ham uncha yaxshi bilmasligini ko'rsatib qo'ygan. Men afsus bilan eslatamanki, bu kishi faqat 2002-yilgi Boburnomani tanqid qiladiyu, lekin o'zi ana shu nusxani asos qilib olgan. Bu kishi arab yozuvidan ko'chirgan emas bu nusxani, o'shani asos qilib olganda boshqa nusxalardagi farqlarni bunga ko'chirgan, xolos. Avvalgi noshirlar arab yozuvidan bir yildan mehnat qilganlar. Bu kishi 10 yil, 10 yil mehnat qildim deganlaru, lekin o'zlari arab yozuvidan o'qimaganlar, balki shu Saidbek nusxasidan shunday ko'chirganlar. Isboti juda ham oddiy: shu kitobda 10dan ortiq o'rinda "mutavajjih" degan so'z bor. Faqat bir o'rindagina shu so'z xato bilan "muttavajjih" deb t ikkita qo'llanilgan. Ana shu xato, demak, 100ta so'zni olsa, bitta mana shu Saidbek nusxasi qaysi betda, qaysi joyda bo'lsa, bu yangi Boburnoma nashri xuddi o'sha joyda turibdi. Agar o'zi tayyorlaganda edi, shu xatoni takrorlamas edi va o'sha joyda bu narsa sodir bo'lmagan bo'lur edi. "Xo'p" degan so'zni ham bu kishi bilmaydi. Nafaqat bu kishi bilmaydi, bizdagi manman degan olimlar ham bilmaydi. Qanaqasiga? Azizlar, mumtoz adabiyotda "xo'p" degan so'z yo'q. Ming afsuski, bizni Navoiy asarlari lug'atida ham shu narsa yo'q. Xullas, bu yerda bitta masala borki. Bu kitob bo'ylab bir so'zni ikki, uch, to'rt shaklda ishlatilishi tinimsiz takrorlanadi, yuzlab marotaba takrorlanadi va nashriyotni shunday kishiga shunday muhtasham asarni qismatini topshirganiga biz hayron qolamiz. Odatda nashriyotlar nusxani ko'paytirar ekan, Boburday shahanshohni muhtasham asarini bironta ilmiy darajasi fan doktori bo'lgan odamga bermasdan, akademikka bermasdan, bironta ilmiy darajasi bo'lmagan Botir Yo'ldoshevga berishni o'zini negadir shu kitobni mas'uli, O'chun nashriyotning direktori muhtaram ajoyib og'aynimiz, do'stimiz Elyor Murodni ishongani ko'p oqilona ish bo'lmagan va meni nazarimda bu nashr Boburnomani o'quvchilar uchun nomunosib, yaroqsiz nashr degan xulosaga kelganman.